Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong, o'rtoqlar, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Narsalar kelib qoldi, sizlarga ko'rsataman shuni. Layk bosib, подписка bosish esingizdan chiqmasin, o'rtoqlar. Двойка ni chempioni, haqiqatdan ham chiroyli ekan, o'zimga ham yoqdi. Вообще zo'r, bir-biridan chiroyli. Qoraga серый da. Вообще chiroyli ekan. Mana bu ishtonini qaranglar endi. Materiallari вообще zo'r. Bular lyuks mol bo'ladi. Bu yaxshi firmani mollari. Li-Ning firmasinikida. Sifat вообще zo'r. Размер lari 2XL dan, xo'sh, 6 2XL dan, xo'sh, qani, nechigacham ekan? 6 gacham ekan, o'rtoqlar. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimizni bilasizlar, Abu Sahiy Center, 2 etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, salomat bo'linglar. Bularni narxini sizlarga har doimgidek kelsanglar, чёткий narxi beraman. Kelaverasizlar. Baribir arzon olasizlar boshqalarga qaraganda. Chunki hammanglarni yaxshi ko'raman man. Salomat bo'linglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.